Ayollar haqida yomon fikrlaydigan erkaklar odatda faqat bittasini nazarda tutayotgan bo'ladilar. Remi de Gurmonning mazkur so'zlari bugungi turfa olamning videoroligi uchun epigraf bo'lib xizmat qiladi. Dunyoda shunday yaxshi insonlar borki, ularni ko'rib olamga va odamga bo'lgan ishonching yanada oshadi. Bugungi turfa olam hikoyasi har bir insonni hayratlantirishiga ishonchimiz komil. Craig Lyons ismli angliyalik yigit 14 yoshligidan Joan ismli qiz bilan do'st tutinadi va uchrashib yuradi. Oradan yillar o'tib, do'stlik sevgiga aylanadi. Bu rishtani ular 44 yoshga kelibgina oila bilan mustahkamlashga harakat boshlashadi. Bu paytda esa Craig Lyonning sog'lig'i og'ir darajada ekanligi ma'lum bo'ladi. U oshqozon osti bezi saratoni kasalligiga chalinganini eshitganda Joanna umuman yangib qolmadi. Aksincha, bo'lajak umr yo'ldoshini qo'llab-quvvatlab, u bilan bir umrga rishta bog'lashga ahd qildi. Bu esa har qaysi ayolning ham qo'lidan kelmaydi. Erining qanchalik kam umri qolganini bilsa ham, u bilan umrining oxiriga qadar xastalikni birga yengishga harakat qilishini aytib, Joan to'yga rozilik berdi. Eng qiziqarlisi, Liverpoolda visol oqshomida sodir bo'ldi. Joan hamma mehmonlarning ko'z oldida eriga sadoqatini ko'rsatish maqsadida sochlarini oldirib tashladi. Bunday sevgini boshqa narsa bilan izohlashga til ojiz bizningcha. Yaqinda internet tarmog'ida paydo bo'lgan bu xabarni bilganlar ularga chinakam baxt va Craigning sog'ayib ketishini tilashmoqda. Tilaklarga turfa olam ham tilakdosh. Turfa olamni kuzating. Siz uchun ajoyib ma'lumotlar oldinda.